Termiz şehirde joylaşken matbuot uyida Davlat Kadastrları Palatası hamda Davlat Aktivlarını Boşkarış Agentligi viloyat hududiy boshqarmasi bilan hamkorlikda matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Unda qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalarini xususiylashtirishdagi yangi tartiblar xususida ommaviy axborot vositalari vakillariga axborot berildi. Xabaringiz bor, Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 30 noyabrdagi qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalarini xususiylashtirish to'g'risida O'zbekiston Respublikasi qonunini amalga oshirish chora-tadbirlari haqida 2022 yil 14 fevralda 71 sonli qarorni o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risida 685 son qarori tasdiqlandi. Hozirda 2022 yil 2023 yillarda 3178 ta jismoniy va yuridik fuqarolar tomonidan arzalar topshirilgan. Shundan 70 tasi 1 milyar 36 milyon so'mga xususiylashtirib, davlat ordenlari berilgan. 1 milyar 444 milyon so'mlik 170 tasi to'lov shaklida. 203 tasi tuman va shahar qurilish kadastr bo'limlari tomonidan ko'rib chiqish jarayonida. Shuni ham ta'kidlash kerakki, oldin yer uchastkalarini auksionga chiqarish 13 ta bosqichdan iborat bo'lgan va ijara huquqi 48 ish kuni, mulk huquqi esa 74 ish kunigacha bo'lgan muddat belgilangan. Endilikda bu muddat sezilarli darajada kamaytirildi. Ya'ni yer uchastkalarini auksionga chiqarish bosqichlari 8 taga, muddatlari esa ijara huquqida 16 ish kuni, mulk huquqida esa 22 ish kunigacha auksion savdosiga chiqarish belgilandi. Bugun matbuot anjumanida Vazirlar Mahkamasining 71 sonli qarorining 1 ilovasiga muvofiq xususiylashtirish yer xususiy uchastkalarini xususiylashtirish to'g'risida gaplashib oldik. Vazirlar Mahkamasining 685 sonli qaroriga muvofiq o'zgartirishlar kiritildi. Bunga muvofiq Toshkent shahri viloyatlar markazlaridagi yer uchastkalari oldin 20 barobar, ya'ni soliq stavkasining 20 barobar miqdoridagi pul evaziga xususiylashtirilgan bo'lsa, shu 10%ga 10 barobarga tushirildi, ya'ni 50%ga tushirildi. Boshqa tumanlar, hududlar, markazlarda esa 5 barobarga tushirildi. Oldin 10 barobar edi. Bu juda qulaylik yaratadi aholi vakillariga o'ziga tegishli bo'lgan yer uchastkalarini xususiylashtirish uchun arzimagan pul evaziga xususiylashtirib oladi va uni garov ta'minoti evaziga kreditlar olish imkoniyati beriladi. Ushbu matbuot anjumanini o'tkazishning asosiy maqsadi ijtimoiy tarmoq vakillari, ommaviy axborot vositalari yordamida davlat Prezidentimiz tomonidan yaratilayotgan imkoniyatlar, xususan mana shu yer xususiylashtirish bo'yicha jarayonlarni aholi vakillariga tezroq yetkazish va sifatli tartibda to'liq ma'lumotlar evaziga yetkazishni ta'minlaydi. Ma'lumot uchun shuni aytib o'tish joizki, 2022-2023 yil davomida qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan 471 gektar bo'sh turgan yer uchastkalari e-elektron platformasi kiritilib, shundan 217.8 gektari auksion savdolariga chiqarilgan va 61.11 gektar, jumladan 13.5 gektar mulk huquqiga hamda 47.6 gektar yer ijara huquqi asosida 23.4 milliard so'mga sotilgan. Natijada 10.9 milliard so'mdan ortiq mablag' ishlab topilib, shundan 6.87 milliard so'm mablag' tegishli byudjetlarga yo'naltirilgan.